Sindiraman любой dushmanni. Shuni aytadilar-da, dushman oyoqqa, do'st boshga qaraydi deb. Assalomu alaykum, o'zimni pompaloqlarim. Assalomu alaykum, o'zimni nozik nihollarim. Hurmatli pamposhka pompaloqlarim, nozik nihollarim, o'zimni chiroylilarim, pomposhkalarim, ustimdagi вечерний ko'ylak. Nima kiyamiz, duxtari pari, bizga to'yga biror nima bormi degan qizlarimiz uchun abaya ko'ylak olib kelib qo'yganmiz. Enimizdagi лазерный, judayam chiroyli, богатый. Keyin ham kiygani коричневый, siz коричневый, горчичный siz tilla siz tilla emas. Xullas, juda ham необычный rangi. Amaniki qoraga ilon po'stga aralashgan ko'ylak. Buni размер lari 58, 60, 62, 64 gacha bemalol to'g'ri keladi. Eng kichkina размер i 48 dan boshlanadi. Quda xolalarga, quda buvilarga, quda qizlarimizga любой model tanlamaydi. Ketaveradi hammaga. Eng главный si juda chiroyli. Посадка lari ham чёткий qizlar. Mana orqa oldilarini ko'rsataman. Keyin ham yurolmaydigan, gapirolmaydigan bo'lib qolganlar. Так, ustimizdagidan hammaga размер to'g'ri keladi. To'g'rimi? Ovsinlar kiysa ham bo'ladi, kelinlar kiysa ham bo'ladi. Qayna singillarga ku вообще zo'r turadi. Sizlarni Telegramimga taklif qilaman. Telegram nomerimizni qoldirib ketaman. Заказ larimiz faqat Telegramdan. Hurmatli pamposhkalar, bu yilgi oxirgi trendga chiqqan ko'ylagimiz abaya ko'ylagini hammanglarga tavsiya qilamiz. Обзор ni qilib ber, qilib ber, спокойный roq обзор qilib ber deydilar. Mana sizlarga спокойный обзор i. Rangi зеленый. Mana bunaqa ilon terili и mana bu keyin kiygan kobra modeli. Hammaga размер to'g'ri keladi. Do'konimizda sizlarni kutib qolamiz. Скидка lar har doimgidek bomba. Ha, aytgancha, narxini sizlarga 349 ming so'mdan скидка da beramiz. Hammanglarni yaxshi ko'ramiz. Doktor Parin do'koniga taklif qilamiz. Bizning joyimizga yetmayotgan negativchilar, aytgancha, Bek Barakaga kelasizlar. 12-qator 474-do'kon. Shunda to'g'ri kelib, oxirgi qatordan to'g'ri yo'l solasiz, mani topib kelasiz. Chunki Abu Sahiyda dushmanlarim ko'p edi. Endi Bek Barakada ham ko'payib qoldi. O'sganing sari shunaqa dushmanlaring ko'payaverar ekan, keyin. Hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Eng главный si, Doktor Parin muhabbati kenesi bilan siz uchun.